Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz usta akalar. O'tkir akadan QNS 495 Wagner apparatini sotib olgandim. Allohga shukr, puli ham ekonomичный, emulsiyani ham ekonom qilib beryapti. Hozir bir oy bo'lgani yo'q, 18 ming kvadrat dam oldirib, dam oldirib texnik обслуга larni qilib ishlatyapman. 18 ming kvadrat sepdim hozir men. Shunda bu ekonom variant. Men baraka topdim bu apparatdan. Allohga ming qatla shukr. Tavsiya qilaman. Kim emulsiya sepmoqchi bo'lsa, barcha malarlar olib ishlatsa, puliga kuymaydi. Men просто arzondan olgandim, qimmat olmadim. Arzon olib, arzondan ishlatyapman bunda. Dam oldirib, dam oldirib ishlatyapman. Allohga ming qatla shukr. Hammamizni barakamizni Alloh bersin. Hammani ishiga omad. O'tkirjonga katta rahmat. Allohga shukr, men baraka topdim. Pulimga ham roziman, Wagner apparatda ham xizmatiga ham roziman.